Mamlakatimizda 130 dan ortiq millat va illat vakillari istiqomat qiladi. Ular o'z madaniyatlari, qadriyat va an'analariga to'liq amal qilishlari, saqlab qolib bo'lg'usi avlodga yetkazishlari uchun barcha sharoitlar yaratilyapti. Respublika miqyosida o'tkaziladigan turli ko'rik tanlovlar, madaniy tadbirlarda ayniqsa yoshlarning faol ishtirok etayotgani diqqatga sazovor. Shunday festivallardan biri Bag'rikeng O'zbekiston deb nomlanib, ushbu tanlovning yakuniy bosqichi bo'lib o'tdi. Olti yo'nalishda tashkil etilgan festivalning dastlabki, ya'ni tuman bosqichida 30 mingga yaqin o'g'il-qiz ishtirok etgan bo'lsa, shulardan 576 nafar iste'dod egasi respublika bosqichida qatnashish imkoniyatiga ega bo'ldi. Ushbu tanlovning e'tiborli jihati shundaki, qatnashchilar turli millat va elat vakillaridan tashkil topgan. Yarmida viloyat birinchiligini qo'lga kiritib, raqs borasida qobiliyatli deb hisoblangan bu yoshlar yakkaxon va jamoaviy tarzda chiqishlarini namoyish etishdi. Hakamlar hay'ati tomonidan xato va kamchiliklar aytildi. Yutuqlar ham alohida e'tirofga sazovor bo'ldi. Bag'rikeng O'zbekiston festivalga qatnashib turganimizdan juda ham xursandmiz, chunki O'zbekistonda yashaydigan qozoq xalqi uchun, qozoq millati uchun hamma narsa, imkoniyatlar bor. O'ylaymanki, bugun bizning qizlarimiz yaxshi chiqish qildi. O'zbekistonda yashaydigan, istiqomat qiladigan qozoq millati biz O'zbekistonni juda ham yaxshi ko'ramiz. Eng yaxshi insho, she'r, tasviriy surat, fotosurat, videorolik hamda yakka va jamoaviy raqs ijrosi yo'nalishlari bo'yicha saralangan 16 nafar g'olib yosh kategoriyasiga ko'ra tanlab olindi. Ko'plab xalqaro tanlovlarda ishtirok etganman. Qozog'iston Respublikasida bo'lib o'tgan xalqaro art sanoat 2017, Polsha davlatida bo'lib o'tgan Umlecheniye talanti, Litva shahrida bo'lib o'tgan Boshqa veritete kabi tanlovlarda xalqaro tanlovlarda ishtirok etganman. Mana bugun O'zbekistonda Bag'rikeng O'zbekiston deb nomlangan tanlovda faol ishtirok etdim va birinchi o'rinni egalladim. Biz yoshlarga mana shunday imkoniyatlar berilayotganidan juda xursandmiz. Videorolikda men o'zim qumda chizaman. O'zim qumda chizib, o'zim syomka qilganman va montajni ham o'zim qilganman. Festival tom ma'noda do'stlik bayramiga aylandi. Turli milliy madaniy markazlar tomonidan tayyorlangan jozibador raqslar barchaga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Charasomonova va Jamol Mahmudov O'zbekiston 24 telekanali uchun.